Nima to'xtatyapsiz? Ha. 3 million 50 mingdan. 3 milliondan qilib bering, bo'lmasa chuvalanmasdan, uka. 3 million so'mdan obunachilar maza qilsin, echki bonusga aka bor aka aka. Aka maza qilsin. Kalla olsa plusi bor, Jasurbek aka. 3 million so'mdan bo'g'oz qo'y, Jasurbek aka. Bugun portlaydi bugun, aka. Bunaqasi qayerda bo'lgan? Bunaqasi bitta bo'lyapti Uchko'prik. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilar va Yakat.uz kanal nashratli obunachilari. Mana bugun 3 sentyabr hafta kuniga, akalar, juma, hammaga juma ayyomi muborak bo'lsin. Do'stlar, mana bugun Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qumariq qishlog'idamiz. Mana sizlarga arzon ena bola qo'ylarimizdan hamda bo'g'oz so'liq qo'ylarimizdan kelgan. Videoni oxirigacha tomosha qilsalaring, bularni hozir sekin ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz, akalar. Videolarimizga bittadan like-ni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Jonivorlar qaranglar. Birinchi partiyamizda ena bola qo'ylarimizni haqiqiy shikalatlaridan. Boburjon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum. Obunachilar, assalomu alaykum. Muborak bo'lsin. Ayyomlar bilan obunachilar. Iloyim yaxshi yursin hammalari. Xudo xolasa birinchi partiyasiga aka olib ena bolalardan aka. Xudo xolasa 5 dona aka buni soni. 5 ta ena, 5 ta bola. Bugungi aka juda o'zgacha video bo'ladi, xudo xolasa aka, inshaalloh. Kutamiz. Ha? Kutamiz. Obunachilarga xudo xolasa juda o'zgacha bo'ladi. Bonuslari bilan aka, inshaalloh. Echkilar bonusi bilan. Bonusi bilan aka, inshaalloh. To'sib tur. Aka, birinchi partiyamizga ona bola qo'y 5 dona buni soni. Boshladik aka. 5 ta bo'lsa 5-12 ham qo'chqor aka. Jasurbek aka. 5 ta 5-10 ham qo'chqor aka. Qo'chqor Jasurbek aka. Mana bular endi akalar живой vesi 100 kilo plus-minus. 100 kilo og'ir ham. Hammasiniki qo'chqor, Jasurbek aka. Enalari qochganmi yo qochmaganmi? Qaysini? Bular. Buni enalar bo'g'oz aka. Jasurbek aka, boshlardik. Ha. 4ta. 4ta. 85 plus-minus akalar bo'ylab. Ha, ko'rsin. Ma. Mana bola Jasurbek aka, bitta-bitta olib beravering. Gap yo'q. Mana sekin o'tkazingchi mana jonivorlar. Yetib qo'yaveraylik bitta-bitta. Ha. 10 million xayri bor. 10 million xayri bor. Xayri bor. Buni-chi? Bu qo'chqor bu. 6 dona tishi 8,5 millionga ketaveradi. 8,5. 8,5 million. Ya'ni o'tkazinchi bobo. Ha, Baxtiyor akamni o'g'li mana bu. Ha, Hasanboy, qo'lingni ko'tarib. O'tirsin, o'tirsin. Qochor, qochor, o'tirsin. O'zingiz boring. O'tirsin. Jasurbek aka, mana qo'yimizni ashi bolasi. Ha, enasini chiqaramiz. O'tib ketdi. O'tib ketib oldi. O'tkazib oling maqa enasini. Mana. 100 kilo olingmi? Ha, mana shu o'sha qora qo'chqorni enasi. Yoshi anaqa buni. Keng. 6 ta ekan. Ko'rib olishaversin. 6 ta. Bo'ldi, bu qolsin. Sariqni bolasi sariq. Mana buniki bu aka. Kashtan. Menga qarang, bitta optimga narxini ayting. Donalar bas, uka, optimga bitta ayting. Nech puldan qilib berasiz optimga, uka? Jasurbek aka optimigami? Ha. To'sing oldin. To'sib tur, ota. Qo'rqma. 5 ta ena, 5 ta bolani bir joyga bahosini ayting. Hammasi ham xudo xolasa chiroyli narsalar ekan. Mayda juda qilmaylik Jasurbek aka, bir jerdami? Ha. 9,5 dan o'tib beramiz xayrini qilib. Ha, bu mana bu boshqa uka. Jasurbek aka 9,5. Endi mashinga menga qarang. Hozir har bitta 10 ta ena bo'g'oz qo'yga bittadan echki qo'shib beraman. Xudo xolasa yangi. Mana shu partiyangiz bitta olgan odamga o'sha bitta echkingizni bonus qilib berasiz. 9,5 milliondan olishadi, bitta echki bonus. Bo'ldi, O'rbar aka. Agar yo'q echki kerak emas, necha xayr qilib ber bolam deydigan. To'xtang, bo'ldi, videoni boshida gapirdi. Endi o'chirmang videoni. Ha. Bo'ldi aka, o'chirmang. Aka, bonus aka. Ketdi. Bonus aka. Maza qilasiz. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Obunachilar. Yana telefon qilib sotib beraman aka. Ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. Yashang. Boshlang. Mana endi akalar bu partiyamizga bitta egizakchi qo'yimiz hamda 2 dona ena bola qo'ylarimizdan. Demak, hozir bu yerda 3 ta ena, 4 ta bola ekan. 4 ta bola Jasurbek aka. Mana 2 ta enani ko'ryapman. 3-chi ena qaysi? Mana umi? Mana ha, eng kichikrog'i Jasurbek aka. U yakka bolalimi? Ha, bu yakka bola. Mana keng. Egizchini ko'rsating. Yo'q, egizchi emas. Yakka bolali, ya bu. Buni bolasi mana 4 dona qashqa bolasi. Baqa haydavorotda. Ha, so'l. Yo'q, mana mana Jasurbek aka, buniki. Mana qo'chqor, mana. Mana shu bolasi. Ha. Mana u egizachimi? Hozir. Buni bolasi Jasurbek aka, 4 ta. Mana bolasi aka. Bolani qarang aka. O, enadan o'tib. Mana shu ikkita ena bola. Bu egizi aka. Mana ular egizi. Egizi. Hamma bolalari egizakmi? Ya'ni so'loqmi? Yo'q, bitta qo'chqor, mana qo'chqor. Ha, bu qo'chqor aka. Gap. Xullas, akalar bitta egizakcha, ikkita yakka bolaga qo'yamiz. Yoshlari ikkinchi, uchinchi qorin ekanda. Ikkinchi, ikkitasini ko'rsatdik, to'rtinchitani. Ha. Buni ham ko'rsatib beraylik. Egizakchinimi? Mana bu egizakchi, Jasurbek. Egizakchini Mana, ko'rsatib. Oching. Oltita ekan. Endi qo'yni ham olib bering, aka. Mashalloh, gap yo'q. Ikkita bola sog'liq. Haligi yonida naqd bolasi bor odam. Mana uni qarang, Jasurbek aka, bolani qarang. Ana shuni nechi pul qilib berasiz? Qo'chqor. Qo'chqor bola. Aka, bitta narx qo'yamiz. Enasidan katta bo'lib ketibdi. Ikki o'yna bilan 15 millionga beramiz. Hop. 7,5 milliondan. Yetti. Egizakchi 10 million. 10 million so'm. 10 million. Yashang, barakasini bersin. Xayri bormi? 25 million bo'ladimi? Ha. 24 millionga bir joyda olishsin, maza qilishsin, Jasurbek aka. 1 million скидка. 1 million скидка. Barakasini bersin. 24 millionga yana telefon qilishsa, sunnatiga o'tib beraman. Gap. Mana akalar, puli arzon bo'g'oz so'liq so'rayotganlarga, xudo xohlasa, bir marta, ikki marta bolasini olib turib, go'shtga boqib yuborsalaringiz bo'laveradigan variantlaridir. Jasurbek aka, ikkita, uchta, to'rtta tuqqan qo'ylar. Xudo xohlasa, 10 dona buni soni, aka. Dalani moli, aka. Bo'ylarichi? Bo'ylari, aka, necha, aka, olishaversin. 80 плюс минус. Ha, 80 ga olishaversin, bo'ldi, aka. Gap. Baqa qaytarinchi qo'ylardi. Ona ishtahasi dahshat ekan. E, zo'r, aka, hammasi. Bir qator qo'chqor qo'shib sinab olasizlar. Mana Ha, bonusimiz chiqdi. E, bonus bas, endi hammasiga bonus qilavermaymiz. Har 10 ta sog'liqqa bitta echki bonus deyapsiz, uka. Ha. Qo'yib yuboringchi. Mana shu takami bu nima? Taka, aka. Erkagini taka Taka, deydimi? Taka. Ma, Ashunisi bonus ekan. Ma. Jasurbek aka, gap bo'ldi, chiqdi, chiqdi. Mana shu echkini qishda so'yish ham, aka. Farqi yo'q, men shuni ko'ngildan chiqarib beraman. Shu 10 ta qo'yni olgan insonga ana shuni qo'shib beraman. Narxini yana yengillatamizmi 3,5 dan? 4 dan kam bor. Nechi puldan kam qilib berasiz? 300 dan. 3 million 300 danmi? 4 dan 300 dan kam. 37 dan. Jasurbek aka, Nega o'zi tushunmayapman. 37 dan beraman. 3,5 milliondan qo'yyapsiz-ku buni. Bo'ldi, aka, 3,5 erkakda labzi uzilguncha shaytonni bo'yni uzilsin. 3,5 milliondan 10 ta sog'liq bor, aka, bitta echki bonus, aka, olib qo'ying. O'zi 3,5 dedingiz, uka. 4 dan demoqchi edim. 3,5 dan Bo'ldi, 3,5 kamaytirib beraman bo'ldi, dedingiz. 3,5 milliondan, Jasurbek aka. Mana yoqqa o'ting, uka. Yana o'tamizmi, 3,5 Jasurbek deb aka? turib, hozir nima undan o'zingizdan yasab olyapsiz? 3 million 400 mingdan maza qilishsin, qo'ylar olib bering, aka. Boshqa gap. Yana xayr qilib berasiz. Echki bonus, aka, bo'ldi. Bonus. Bonus bitta qo'ylar olib bering, aka. 3 million 400 mingdan Bir joyga. bo'g'oz qo'ylar, aka. Yashang. Bir joyga, aka. Alohida chiqaverasiz, akalar. Ikkinchi partiya, uchinchi partiyamizni olib chiqamiz. Akalar, bu partiyamizga mana endi oppoq qo'ylarimizdan chiqardik. Yoshlari nechtadan bulardi? Jasurbek aka, ikkita, to'rtta, oltita. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Birinchi, qor. ikkinchi, uchinchi qor. Qaysi birini ushlay? Eting. Qo'lingizga kirganmi shu? Eting, mana o'ting. Mana shu. Bo'ldi, mana shu kirdi. Ikki tish ekan. Bunisini uchinchi. Ikki tish, to'rtta, oltita. Oltitami? Ha, shuniki oltita ekan. Oltita. Shuniki. Hop, bo'g'oz qo'ylar. Naq bo'g'oz, aka, bular. Oh, qarang. Oppoq oylar. Oyoqlari ham oppoq oydan. Bunday. Oq qo'y, soq qo'y degan maqol bor. Xo'p, nima deysiz endi bularni? Bular 4,5 dan kam bor. Kelishtirib bo'ladigan. 42 dan kam bor. Bo'ladigandan ayting, uka. 4 dan kami bor. Ha, ana endi o'zingizga keldingiz. Jasurbek aka, 4 dan kami bor. Nechi puldan? Bo'ladiganini ayting, bo'ldi. 50-100 ming emas, aka. Ha. 3 million 800 mingdan bor, aka. Ha, bu Aka. boshqa gap. Yashang. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, ishqibozlari. Keyingi partiyalarimizni olib chiqib ko'rsatamiz. To'rtinchi partiyamizga, akalar, mana 4 bas, Jasurbek aka. Ha, 5 mi? 5. Ha, 5 partiyamiz aka. Uzr, akalar, adashib ketdim. Adashdingiz. Xo'p, soni nechta bular? Jasurbek aka, soni ham ikkita, to'rtta, oltita, sakkizta, 10 ta, 12 ta, 10 ta, 16, 18, 21 ta, yo'q, adashmasam, sanab yuborgan. 20 Adashib bitta. ketdim men. 21 ta, aka. Xudo xohlasa, yevichi zo'r, aka. Hop. E, qo'ylar o'zi ko'rib turibsiz, Jasurbek aka, sog'lom Qo'ylari, narsalar. 80 ga berilaveradi. 80 ga olishaversin. Qo'ylarni tishi uchta, to'rtta tuqqan qo'ylar, Jasurbek aka. Uchta, to'rtta tuqqan qo'y. Sonni bitta o'tkazib yubor, Abdurahmon aka, bitta odam olsin, yengil qilib beraman, aka. Nechi puldan qilib berasiz? 3,5 dan kami bor. 34 mi? 33. Ana. Ana shunaqa qoningiz. 32. 32. Bo'ldi. 31. 32. 31. 31. 31 bo'ldi. Gap Bo'ldi, so'z yo'q. 31. 31 dan. 31 dan, mayli. Maza qilishsin, bo'ldi. Qo'zin narxida. 3 million 100 mingdan, foydasi qiziq emas. Jiyan, baki, endi olib chiq. Foydasi qiziq emas demang, uka. Bo'ldi, olib chiqsin, pul bo'shatishga, Jasurbek aka, O'sha. bugun. Baki. Bitta echkim bor, 1,5 millionga beraman. Kim so'ysa. Olib chiq, jiyan. 1,5 million. Hozir har bitta 10 ta qo'y olganga bittadan echki qo'shib beraman deb turibsiz, uka. Bu 20 taligingizga bitta echkini Bitta. pulga tiqmang, o'sha bittani qo'shib bering, bo'pti bu partiyangizga. Ikkita, to'rtta, oltita. Sanayapsizmi? 8ta, 9ta, 10ta. 20 ta ekan, sanayapti shogirdingiz. 10ta, 15, 16, 20 ta ekan, Jasurbek aka. 20 taga shu echki bonus. Olib kel baqa jiyani. Olib kel baqa Necha kilo jiyani. go'shti bor buni? Aka, 3 million 100 mingdan bonusga ketdi, aka, 20 ta qo'ydi olgan insonga. Mana shu, a? 3 million 100 mingdan, Jasurbek aka. Gap yo'q, yashang. Alloh ish qurasiz, aka. Jasurbek aka, Ho, labbay. nima to'xtatyapsiz? Ha. 3 million 50 mingdan. 3 milliondan qilib bering, bo'lmasa chuvalanmasdan, uka. 3 million so'mdan obunachilar maza qilsang, echki bonusga, aka, borib aka, aka. Aka, maza qilibsan. Kalla olsa plusi bor, Jasurbek aka. 3 million so'mdan bo'g'oz qo'y, Jasurbek aka. Bugun portlaydi bugun, aka. Bunaqasi qayerda bo'lgan? Bunaqasi bitta bo'lyapti Uchko'prikda. Yashang. Alloh Aka. ish ko'rasizlar, akalar. Вообще bu bola Echki bonus. boryapti-yu. Akalar, endi bu partiyamizga qo'zi qo'chqorlarimiz. 8 dona qo'zi qo'chqor, Jasurbek aka. Necha oylik bular, uka? Bular 5 oy, 6 oylik qo'zi qo'chqorlar, aka. Yemlasa bo'laverar ekan. Tayyor, aka. Yeyishlari, ichishlari yaxshi. Yaxshi, zo'r. 8 ta hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, aka. Bir joyga kelishtirib 31 dan kami bor. 31 dan kelishtiring. Kami bor. Uka. To'ppa to'g'ri 3 ta. Bo'ldi, aka, 3 milliondan mayda juda qilmayli. 3 milliondan bo'lsa 8 dan olasan, Jasurbek aka. Necha pul bo'ladi? 24 million bo'ladi? Sunnatiga o'tib beraman, aka. Yana xayri bor ekan. Yana xayri bor, o'tib beraman. Alloh Chiroyli qilib bersin. Dastlabki vodiy bo'ylab yetkazib beraman, aka. Yasha. O'ylashmasin, aka. Barakasini bersin. Akalar, endi bu partiyamizga To'g'li sog'liqchalar, Jasurbek aka. 3 dona. 3 dona to'g'li sog'liqchalar. Yoshlari 5 oy, 6 oylik qo'zi sog'liqlar. Necha pulga berasiz uchovini? Uch qo'yaver mana, aka, bitta egizakchi qo'yimiz bor. Naq bo'g'oz. Egizakchimi bu? Egizakchi, aka, qorinni qarang janavarni. Yoshi qanaqa buni? Yoshi ko'rsatib qo'yamiz ana shu qo'yni, Jasurbek aka. Olib keling. 6 tishga to'ldiribdi bu. To'ldi. Necha pulga berasiz buni? Jasurbek aka, bir joyda yetib qo'ya qolay. Ha. Mayli, olgan odam baraka topsin, 12,5 millionga beraman. Hammasini. Hammasini 12 million 500 mingga beraman. 12 million 500 mingga beraman. To'rovi. To'rovini, aka. Gap yo'q, aloqasiz ko'rasiz ishbollar, aka. So'nggi partiyamizga, akalar, puli arzon qo'zilarimizdan mana. Ikkita qo'chqor, oltita sog'liq, Jasurbek aka. Necha oylik atrofida bular? Ha, bular 3 oy, oldilar 4 oy. Mana 4 oylikdan ham baland shekilli, kattalar. Shunaqa, aka. To'rtta katta, to'rtta kichkina, aka. Xullas, aka, bunday qilamiz. Mana to'rovini ichida bitta qo'chqori bor. Maydalar ichida bitta qo'chqori bor. To'rov mayda 2 milliondan ketaveradi, aka. Bu to'rovi 3 ta sog'liq, bitta qo'chqor 23 dan beraman, aka. 2 million 300 mingdan beraman. Narigilarni 2 milliondan. 2 milliondan to'rtta, bitta qo'chqor, 3 ta sog'liq. 9 million 200 mingga bitta qo'chqor, 3 ta sog'liq, aka. Maza qilsin, aka. 1.9 dan qiling uni kichkintoylaringizni. Jasurbek aka, telefon qilsin, shuncha odamni ishini bitirib beraman, aka. Obunachilar, laykni gumillatib turinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bor baraka. Yashavoringlar.